Assalomu alaykum aziz muxlis. Putin g'arbga qarshi sirli qurol topdi. Zamonaviy g'arbning ma'naviy va siyosatiy sarosimaga tushishi Rossiya prezidenti Vladimir Putin maxfiy quroliga aylandi. Putin g'arb jamiyatining muammolari ustida o'ynashga harakat qilmoqda. Bu esa oxir-oqibat Amerikaning dunyo tartibini tiz cho'ktirish kerak. Harbiy tanazzulga pul tikish uchun 10 yildan ko'proq vaqt davomida o'z samarasini berdi, deyiladi maqolada. Muallifning fikricha Rossiya g'arb bilan iqtisodiy urushda nafaqat omon qolishga, balki raqiblarini mag'lub etishga ham qodir edi. Xususan, agar sizda urologik yoki ginekologik muammolar bo'ladigan bo'lsa, aloqa chiqing. Ayollarga ayol, erkaklarga erkak operatorimiz javob beradi. Erkaklarimizni shamollatib qo'yishadi, shamollashdi, prostatitni davolovchi, farzandsizlik, bepushtlik bo'lishi mumkin. Shu narsalarni davolovchi maxsus tabiiy tayyorlangan pastalarimiz bor. Arab yong'oqlari esa befarzandlikda qiynalib yurgan opalarimiz, akalarimiz juda ham yaxshi yordam beradi. Uchtasi birda komplektlarimiz esa erkaklarimiz uchun ham, ayollarimiz uchun ham befarzandlik holatida iste'mol qilinadi, masofa hisoblanadi. Farzandli bo'layotganlar ham juda ham ko'p. Aloqaga chiqishingiz mumkin. Qolaversa bizda jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beruvchi maxsus spreylari, kremlari, mana bunaqa tabletkalar ham bor. Bir oy davomida skidka qilamiz. Videoni pastida nomer bo'ladi. Moliyaviy qarama-qarshilik oqibatlaridan cho'chigan Germaniya mudofaa xarajatlarini oshirish bo'yicha va'dalaridan bosh torta boshladi, deyiladi maqolada. Putin g'arb o'zini kuchli deb bilgan iqtisodiyot va siyosat sohalarida katta muvaffaqiyatga erishdi, deydi Mid. Uning fikricha Xitoydan keyin Hindiston va Braziliya kabi dunyo mamlakatlari ham G7 bilan birdamlik o'rniga Rossiya bilan savdo qilishni ustun ko'rmoqda. Muallif g'arb tizimining 3 ta zaif jihatini sanagan, u Yevropa va Qo'shma Shtatlardagi protektsionizmning birinchi tendensiyasini ishora qilgan, bu esa rivojlanayotgan mamlakatlar uchun g'arb tizimining iqtisodiy jozibadorligini pasaytiradi.